Obunachilar, mana Bohma variantda o'ta удар lar yemga shunday olib borasiz. Kechqurun borsa kechqurun, ertalab borsa ertalabdan berishni boshlaydigan variantdan kelibdi. Manzil Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Sariq qishlog'i, Abdulla akamni xonadonidamiz. Bu yoqda yosh variantlar ham bor. Bitta layk, obuna tugmani bosib qo'ying. Bugungi sanamiz 2026 yil 6 may, hafta kuniga chorshanba kunimiz hammamizga xayrli va barakotli bo'lsin deb biz video syomkalarni boshladik. Bularni to'liq ma'lumotini Abdulla Hoshim akamdan olamiz. Kimga shunday buqalar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga bemalol aloqa chiqishlari mumkin. Bo'lmasa biz boshladik. Assalomu alaykum aka, charchamayapsizmi? Sog'lashmi? Bardan baquvvat. Kayfimiz yaxshi, sog'lig'ingizdan. Sog'lashim, charcham. Obunachilar, assalomu alaykum. Yangi vodiyga ichidan chiqmay ketdik a. Ha, trendda bo'lib ketdilar. Kelsak sotilib ketaveradi, kelsa sotilib ketaveradi. O'tirmayapti, shunday bo'lyapti endi ey. Hali rizq nasib deydi-yu. Shunaqa. Shunday. Bunga qara. 1 2 3 4tasi bir yerda ketadi. To'rttasi bir joyga. Bu yakka endi hali просто shashkalik qilib, shayga bir belab qo'ydim xolos. Ha, uni boshqa. Bu boshqa yakka. Uncha bo'lmaydi, biri 20. Orqamga tushmaganmi shekilli, u yerda qo'qib turibdi. Hozir dehqon uyida 16, bir 17 tushyapti obunachilar, endi qilsa 20 chiqadimi? Obunachilar talab ekan, bo'ldi. Shved varianti. Obunachilar tova. Qara, buni 18 ga 6 so'm bo'yni mana. Ko'p bo'lsa ko'p tushgan emas. Bo'ldi. Turishini ko'rib turibsan o'zing. Bo'ldi, ko'rish uchun Shved. Shved varianti. 19 million 500 ming so'm savdosi bor, Oybek. Haligi behoy 500 ming savdosiga Savdosi bor. Kami bor. Bor. Bo'ldi. Xo'p, keyingilarimiz aka. To'rtta-da. Uni birinchisiga mana gibrid variantimiz, obunachilar. Varianti. Baquvvat mol, oyoqlari qisqa ekan. Yo'q, o'ta chiroyli mol ekan. Behoy boshini oxirini o'lchab qo'ya olaymi? Ha, o'sha nechta bo'lsa, bunday orasida ekan deyiladi, to'xtab turibdi. Sen bukilmaysan, bukilyapsiz. Ana. Hop, ana. Tuyan orasi tushib qoldi. Bukilmagan holda obunachilar buni 21 cha, bir 22. 20. Bo'ldi. Oxirini o'lchab. Bu birinchisiga, obunachilar, mana. Birinchisiga oq bosh. Buni ikkinchisiga shvedimiz, oyoqlari ko'ryapti, ikkalasi ham stakan tuyoq. O'ta chiroyli. Buni uchinchisiga, xudo xohlasa, mana. Uchinchisiga ham shved. O'ta chiroyli mol ekan, gabaritli mol. Gaba, ha, qo'po. Xo'p, oyoqlari stakan tuyoq, yaxshi mol. Bu uchinchisiga. Qaranda o'zi xossa qo'ygan bo'ladi uni. Endi bizga keldi, bizdan borib endi kimga? Gap yo'q. Kuragi bor. Kuragi bor o'sha yerda. Bilinib turibdimi? Ha, buni qurbonliqqa, obunachilar, yetkazirsa ham bo'ladi. Bir kishi, uch kishi olib, hisoblab to'rt kishi, besh kishimi? Yana aqlli qilyaptiman, o'zlaring bilasizlar. Hop, bu to'rtinchisiga. Gapiring to'g'rimi? O'ta dahshat, qani, bir yaqinlashgacha. Obunachilar, men qaranglar. Xudo xohlasa bo'laveradi. Necha bora? 15 kun, bir oy bor endi. Yaxshilar. Buni asli bir 2-3 oy boqish kerak. Shunda aytganda effekt beraveradi. Behoy. To'rttasini bir joyga. 1 2 3 4 ta. Gapiring. 22 yarim yo'qmi? Xo'p, 22 ham yo'q manimcha, 22. Ya, endi ma'lum. Zo'r bo'lardi. Endi qarachi o'zing. Yo, yaxshi bo'lardi. Qaradim, endi 22 ham zo'rlar bo'lib ketyapti. Ha, gapiring. Mayli, seni gapingga bolaveraman. Ongchi bitta Hech kimga marta. yetkazib berilmay qolaman-da. Yo, shaydikini ayting. Vodiynikini. Vodiynikinimi? 21 8 dan olsin. Aka, bo'lak bo'ldi. To'rabiyasi bir yerga. Bir yerga. Bir yerga. Tillab olishga. Terlab olishqami? 22 million 300 dan olish olsin. 500 ming qilib bermaydi. 200 ming. Yo'q, Insof endi sari. 500 ming. Qarachi, 500 ming topib qilmaydimi mallar? Ko'rdingmi? Yo'q. Olingan Narxi ham bor-da. bo'ldi. Olsin. Barakasi bersin. Hop, aka, bo'lmasa tanlab olishga 22 million 300 mingdan 22 million 300 tanlab olishaveradi. Terlab olishaveradi. Bir joyga olsa 21 million 800 mingdan. Eng arzon nechi pul chiqarib shu to'rt ichida, aka? 1 2 3 4. Eng arzoni mana o'zi. Moncha, ha, gapiring, keyin. 21 million 200 dan olishaveradi. Qisqasini. Bu mana. Bu ikkisini 21 million 200 dan. Olishaveradi. 21 dan ham tanlab olsin. Ikkita o'zing tanlab berasiz desa, ikkita tanlab berasiz 21 million. Dangal gapiringchi. Bor ekan. Hop, keyingilarimiz. Bo'ylari 1.23 ekan. Hop, bunisi 120 ekan, obunachilar. Hop, mana 1 2 qora panteralar. Xudo xohlasa. Mana bu urk orqa dahshat. Bunisi ham olmas ekan. Uy, bedam, bo'lsa inshaalloh. Shunday borib yemni beradigan joy nimaki? Qaranglar. O'ta dahshat. Eng muhimi narxi, aka, bularni narxi. Narxi. Dangal. Qaz gapiringchi. 20 million 800 dan ketaveradi. Ha, barakasini bersin. Yana kami bo'ladi ozroq. Kelishadigan joyi bor. Bo'ldi gap. 1, 2, 3, 4 ta. To'rttasi bir joyga. Qara, Birinchisiga. to'xta. Ha. Targ'i Hop. 117 olsin. Hop. Buni 116 olsin. Hop. Bu ham 117. Aha. 113. O'lchamayman manasini. Bo'ldi. Ko'shini qaytarib turibdi. Obunachilar, to'rttasi bir joyda. Qarang, Abdulla Hashim aka. Ikkita mol sotgan odam, yo bitta kattaroq mol sotgan odam to'rtta qilib qo'ya, uchta qilib qo'ya desa, gapiring, necha puldan berasiz o'zi? Bu menda juda yo'q. Qiynalishni ham keragi yo'q. Gapiring, dangil gap. 16 million 800 dan to'laylarsan, bir yerga yetkazib berdim. Oddiy bo'l. Barakasini bersin. 16 million 800 mingdan. 16 million 800. Gap zo'r narx bo'ldi, obunachilar. O'zingga ham chiqib. Ha, u ikkitasi tushiradi. Tanlab olish qancha? Tanlab olishga 17 million 100 dan. Bo'ldi. 17 million 100. Hani 300 ustiga mindirganim sababi Hop, men yerda 18 lik molam bor ular ichida. Hop. И 16 yarim ekan bor. 16 yarim ekan. Endi to'g'risini aytish kerak, obunachilar. Ha, u haligi sifatda Obunachilar, 16 bo'ylarni yarim ekan bor. Konkret bo'lgan narxlar menimcha. Yana o'zlaring iliq fikrlaringni bildirib qo'yasizlar. Bo'lmasa manzil Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Saroy qishlog'ida Abdulla Hashim aka xonadonidamiz. Mana shu molga ishqim ketdi, obunachilar, qarang, shivit. Oyoqlariga qaranglar. Layk bosib, to'g'ri layk bosmagan bo'lsalar. O'ta dahshat mol aka. Ko'z tegmasin.